Asta haydang qani. Ha, jonivor. Bobosi, bu tarafdan turing-da. Bu tarafga bular qo'ymang. U tarafga turingizda. Qani? Jonivor. 130, 29, 30. Mana shu yorug'dan olaylik. Assalomu alaykum, chorva ishqibozlari. Kimgadir mana shunaqa xush urug'qa qo'chqorlar kerak bo'lsa, mana shular sotiladi. Xo'sh, manzilimiz Samarqand viloyati Tayloq tumani. Ha. Samarqand bo'ylab telefon qilsangiz bo'ladi. O'zbekiston bo'ylab bo'lsa ham доставка, поставка kelishib yuborsak bo'ladi. To'rtta katta qo'chqorimiz bor sotilayotgan. Faqat urug'qa. Kilosini ko'rdingiz, 130, 120 shu atroflariga. Mana eng kattasi 130. Kimlar quyiga qo'shmoqchi bo'lsa, xo'sh, telefon nomerini qo'yamiz. Telefon qilib bemalol aloqa chiqishlaringiz mumkin. Manzilimiz yana eslatib o'tamiz, Samarqand viloyati Tayloq tumaniga. Yangi Hayot. Yangi Hayot mahallasiga ekan. Sog' bo'lasizlar.